Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men vela. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. 2-3 günden beri özünü haddini bilmeyen ayalını gepleri tarkayıptı da. Köpçilik bu meselede özünü münasebetini bildiriyipti de. Hakaretler, başka derslerden avucuge çıkıp durupti. Lekin şer'i asaslarına göre bir insan kalbim toza, kalbim pak dese uşa adamge kanday münasebet bildiradi şeriat. Şeriat mizanını bilip koyaylik. Biz şeriat mizanını bilip unga göre amal kısak. İnşallah Rabbil Alemin doğru yolda ketiyatken bolamız. Umid kılamız yani. Biz İslam ümmetini içi de Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan başlayıp ta bugünge kadar tanilgan ulamalar, ahli ilimler, takvadarlarının bir ortasının cümlesi ağzıdan kalbim toza degen gap çıkmagan. Yani toza insan kalbim toza demeydi. Kalbide kana kadar kiri bor odam o kalbim toza deydi. Tashqariga shunaqa aks ettirish uchun. Kalbi toza odamga meni kalbim toza deyish nima keragi bor? Nima keragi bor? Tahorat ustiga yana qaytadan tahorat olish farz emas axir. Kalbi toza odam kalbim toza deyishlikka ehtiyoji yo'q. Ya'ni kimdir kalbim kalbida nimadir kirlik bor uni. Ali radıyallahu anhu'dan şunaqa gap bor. O'zini oqlayotgan odamni qandaydir qora joyi bor. Qora bo'lmagan odam o'zini oqlamaydi. Oqlayaptimi? Demak, u qora joyi bor. Oppoq odamni yana qaytadan oqlashga ehtiyoji yo'q. Qur'oni Karim Yusuf alayhissalotu vasallamning qissalarini bizga alohida surada zikr qiladi. Alohida sura ajratgan Alloh taolo. Yusuf surasi. Yusuf alayhissalotu vasallamga bir qancha ayollar sevgi izhor qilib, zinoga chorlab, har turli xiyla nayrangni qilishgan. U zot alayhi salatu vasallam o'sha qalbi toza bo'lganligi uchun, zinodan hazar qilganligi uchun zinoga chaqirgan davlat zodagon ayollarni da'vat. O'sha da'vatlarga yo'q degani sababli zindonga tushdi. 20 yilga yaqin zindonda o'tirdi shu qalbi tozaligi uchun. Keyin zindondan chiqqan paytlarida ilk aytgan gaplari bor. Qur'on buni oyat sifatida bizga bildiradi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammarat illa man rahim. Men deydilar, o'zimni nafsimni oqlamayman deydilar. Yusuf aleyhisselam'a Yusuf tek zat ben özümünü aklamayman. Nefs o yamallikke büyüredi. Allah rahim kımese nefsini işi yamallik deyipti. Yusuf tek peygamber özünü aklamayman deyip itiraf kılıyipti. Bitti minus çıkıp alıp ben deyipti kalbim pak mıydı deyipti. Kristal neymen deyipti. Biz Yusuf aleyhisselatü vesselam'ın geplerine işanemiz mi? Bu minusni gapiga ishonamizmi? Ya Yusuf alayhissalom gapiga ishonamiz. Qalbi toza odam hech qachon qalbim pok demas ekan demak. Nabiy sallallohu alayhi vasallam har kuni 70 marta istig'for aytaman derdilar. 70 marta istig'for nimaga aytiladi? O'sha qalbi poklash uchun aytiladi. Astagfirulloh deyiladi. Sahobalar kalbim qorayib ketyapti deb shikoyat qilishardi. Sahobalar. Sahoba yer yuzida eng afzal inson, insonlarning eng afzali payg'ambarni ko'rgan zotlar. Qalbim qorayib ketyapti deyishardi. Hech bitta ahli salohdan o'zini o'zi oqlab, "Men qalbim pok" degani eshitilmagan tarixda. Qur'oni Karim bandalar o'zini poklab, o'zini men oqman, tozaman deydiganlarga xitob qilib aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va la tuzakku anfusakum. O'zingizlarni o'zingizlar oqlamanglar, poklamanglar.
Vallahu a'lamu biman ittaqa. Kim Allah'tan takva qiladi? Kim o'sha qalbi toza? Kim kristalli? Kim Allah'tan haqiqiy ma'noda qo'rqadi? Allah biladi uni. Boshqa odamlarga o'zingni kristalli deyishing shart emas. Agar kristalli bo'lsang. Agar kristalli bo'lsang, toza bo'lsang, men tozaman deyishing shart emas. Tozasan bo'ldi, toza, hay toza deb boshqa odam aytadi seni. Tozamassanki odamlarga oldindan sakrayapsan. Qalb shunday bir a'zoki, o'sha qalbda nima bo'lsa, insonning zohiriga, tashqarisiga aks etadi. Qalb zohiriga aks etadi. O'sha yarim yalang'och bo'lgan odam qalbida o'sha narsa borki, yarim yalang'och yurib va buni oqlayapti o'zicha. Qalbida o'sha kirlik, o'sha ifloslik borligi uchun. Qur'oni Karim, hadisi shariflarni o'qigan ulamolar, bunga o'xshagan da'vo qilgan odamlarga tarixda duch kelishgan va aytishganki, Qur'onni 40 yil o'qidim. Hadisi shariflarni falon yil taftish qildim. Biror jumla topmadimki, qalbim toza, ibodat qilmasam bo'laveradi, qalbim toza, kiyinmasam ham bo'laveradi degan odam najot topadi degan birorta jumla topmadim. Qalbim toza bo'ldi deb qip yalang'och yursinchi qani ko'raylikchi? Astagfirullah, ko'ray. Chunki qalbi toza odam hayo qiladi. Hayo. Hayosi bor odamning qalbi toza bo'ladi. Qalbi toza odam o'zini qalbidan xavotir qiladi. Ish qilib shu qalbim kirlanib qolmasin. Shu qalbimga kadar chang yuqmasin deb xavotir qiladi. Hech kimga da'vo qilmaydi, meni qalbim toza demaydi. Qalbim toza degan jumla eng kir jumlalardan biri. Buni gapirayotgan odam o'sha kir odamlardan biri. Yana Nima uchun ro'molli hijobli ayollarni misol keltiryapti? Nima aybi bor ro'molli hijobli ayollarni? Aksari deyapti, ya'ni. Nima aybi bor? Ro'mol o'ragani uni ochiq-sochiq yurganligini naqadar iflos ekanini ko'rsatib turuvchi oyna. O'shaning uchun oynadan o'pkalanyapti bu. Oynadan o'pkalanyapti. Oynani ko'rib hijobli ro'molli ayollarni ko'rib bu alam qilyapti unga. Bu ro'mol hijob Allohning rahmati hammaga nasib qilmaydi u. Ya'ni o'sha minuslarga agar tavba qilmasa, bu sharaf nasib qilmaydi. Mana shu cho'ridek ochiq-sochiq hayotda o'tib ketadi. Bilasizlarmi? Satr hijob kimga farz qilingan? Xur ayollarga farz qilingan, xur. Cho'rilarga farz emas. U minus yuraversin cho'ri bo'lib. Cho'rilarning kiyimida. Cho'rilarga o'zini berkitish shart emas. Cho'riligi bilinib turish kerak. Qadimda shunaqa bo'lgan. Hozir cho'rilik yo'q-da qullik. Lekin cho'rilarning kiyimini kiyib olib, qalbim pok deb xur ayollarga, ozod ayollarga, Allohdan boshqaga qullik qilmay degan ayollarga iflos tilini uzatayotganlarga aytib qo'yamiz. Tilingni tort. Sen bizni ayollarimizga unaqa tuhmat qilmagin, ta'na qilmagin. Biz seni tarixingni, kimligingni odamlarga taftish qilib ochib o'tirmayapmiz, ochib o'tirmaymiz ham. Xalq ko'rib turibdi kimni, kimligini. O'sha avvalgi gap. Eshak o'g'risi seni qilayotgan ishingdan sal yaxshiroq aslida. Eshak o'g'irlab sotib yurgan odamning ishi senikidan yaxshiroq aslida. Ro'molli hijobli ayollarni gapirgan iloyo tiling aylanmay qolsin, qotib qolsin. Ovqat yeyolmay, shalog'ing oqib, ummat xalq ko'rsin seni, ahvolingni. Nima aybi bor bizni ro'molli ayollarimizni? Sanga o'xshagan ochiq-sochiq yurish kerakmi ular ham? Tavba qilmasa, Alloh taolo ko'rsatadi. Yozib qo'yinglar bu odamni, kimligini. Bunga o'xshagan odamlar u o'zini oqlamoqchi bo'lib juda ko'p pokiza ayollarni
loyga tiqishga urinadimi, bularga Alloh taolo shu dunyoni o'zida jazosini bermasdan qo'yib qo'ymaydi. Tezlashadi, bularning jazosi tezlashadi dunyoda. Tavbaga ulgursin, tavba qilsa alhamdulillah robbil alamin, o'ziga yaxshi. Dunyoni o'zida aytgan gapidan jazosini oladi. İslam ummatining ma'lumoti, ya'ni ta'limotlariga ko'ra musulmon inson har kuni 100 marta istig'for aytishi kerak. Nimaga? Qalbi qorayib ketmasligini, qalbini qorayib ketishligini oldini olish uchun. Har kuni astag'firulloh va atubu ilayh. Ey Alloh, tavba qilaman, qalbim qorayib ketishligidan deyish kerak. Bu gapni gapirib, bu istig'forni aytib yurgan odam hech qachon tashqariga meni qalbim pok demaydi. Mana shu gapdan xulosa shuki, qalbim pok, meni qalbim toza degan odam kir odam. Mana shu mezon, shuni yaxshi bilib olinglar. Bilib qo'yaylik. Qalbim pok, men ibodat qilmasam ham bo'laveradi, oldin qalb toza bo'lish kerak degan odam aniq qalbida kirligi bor odam. Qalbi toza odam hech qachon qalbim toza demaydi. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.